aholi bilan doimiy muloqot qilish fuqarolarni qiynayotgan muammolarni hal etishning samarali mexanizmi va usullari joriy etilgani mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning ustuvor yo'nalishiga aylandi viloyat prokurori Murod Qosim eshnazarov huquqni muhofaza qiluvchi organlar rahbarlari ishtirokida narpay tumanida o'tkazgan sayyor qabul ham bu fikrlarning amaldagi ifodasi bo'ldi darhaqiqat odamlarning dardini eshitish og'irini yengil qilish yurtdoshlarimizning adolatga davlatga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qilmoqda viloyat prokurori sayyor qabulga kelgan har bir murojaatchining masalasini diqqat bilan tinglab atroflicha yechim topishga harakat qildi qabul davomida jami o'ttiz bitta murojaat kelib tushdi ularning asosiy mazmunini sud tergov kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish o'zini o'zi band qilish moddiy yordam ko'rsatish tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish uchun kreditlar olishda amaliy yordam ko'rsatish nogironlarga ijtimoiy ko'mak berish va boshqa masalalar tashkil etdi sayyor qabulga yo'llangan murojaatlarning o'ntasi joyida ijobiy hal etildi o'n to'rttasiga huquqiy tushuntirish berilgan bo'lsa qo'shimcha o'rganish va wa vaqt talab qilinadigan murojaatlar tegishliligi bo'yicha yo'naltirildi eng asosiysi o'sha infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha ham tumanimizda <imitabildimati> ikkita mahalla dasturga tushgan bo'lib ushbu mahallalarda elektr ta'minotini ta'minlash bo'yicha dastur asosida mablag'lar ajratilgan bo'lib o'sha dastur asosida mablag' ajratilishi ta'minlandi hamda bugundan ishlar boshlanishi ta'minlandi Bunda o'tkazilayotgan sayyor qabullar fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarini yechishga xizmat qilib kelmoqda darhaqiqat odamlarning dardini eshitish og'irni yengil qilish yurtdoshlarimizning adolatga davlatga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qilmoqda shu kuni viloyat prokurori tashabbusi bilan tumandagi ayollar daftarida turuvchi ellik ikki nafar xotin qizlarga subsidiya asosida tikuv mashinalari berildi shuningdek yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchi o'n sakkiz nafar yoshlarga kompyuter jamlanmasi hamda o'n to'rt nafariga o'zini o'zi band qilishlari uchun turli ish qurollari tarqatildi